Barchangizga salom alaykumazlar. Yana sizlar bilan qarshingizda Jahongir Osmonov. Dostlar, sizlarga ushbu bugun bir juda ham qisqacha bir video ko'rsatib o'tmoqchiman. Aslida ushbu videoda nimani ko'rsatmoqchiman? Xabaringiz bor, hammangizning online YouTube biznes kursimizni ochganmiz va hozirda o'quvchilar bilan birgalikda o'sha akalarimiz bilan birgalikda, ukalarimiz bilan birgalikda o'sha kurslarni davom etyapmiz, o'rganishda, ta'lim olishda davom etyapmiz va ushbu dars jarayonlarini qisqa-qisqa videolarini ham ushbu kanalimda tashlab boryapman. Ya'ni kimda-kim qiziqib o'sha kursda dars jarayonlari qanaqa, nimalar o'rgatilyapti degan bir qiziqishi bo'ladigan bo'lsa, o'shani bilib olish uchun qisqa-qisqa lavhalar tashlab ketyapman. Bugun ham xuddi shunaqangi bir qisqa lavha tashlab o'tmoqchiman, faqatgina ushbu lavhadan oldin sizlarga ajoyib bir narsani aytib o'tmoqchiman. Kimda-kim kanalni o'sha analiz qilishini xohlasa, o'sha ko'rib chiqishimni xohlaydigan bo'lsa, ushbu videoni oxirgacha ko'rib, videoga like bosib, kommentariyada o'zingizni nima deydi? Nimangizni o'zingizni fikringizni yozib qoldiring. Masalan, kimni kanalini ko'rib chiqishimni xohlasangiz, o'sha kanalni ko'rib analiz qilib chiqaman va keyingi videoda o'sha sizning kanalingizni ko'rib, tekshirib analiz qilib chiqamiz va kamchiliklarni ko'rib chiqamiz, muhokama qilamiz. Xo'p, bu obunachisi 5000 tagacha bo'lgan kanallar uchun tavsiya qilinadi. Obunachingiz 5000 tadan ko'p bo'ladigan bo'lsa, ko'rilmaydi. Obunachingiz sizni 5000 tadan kam bo'ladigan yangi kanallar uchun bu narsa. Kanalingizni ko'rib, tekshirib chiqamiz. O'zingizni fikringizni yozib qoldiring. Albatta, videoga like bosib, kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. Keyingi videoda albatta o'sha kommentariyadan bir kishini tanlab olgan holda o'sha kishining kanalini tekshirib chiqib, kamchiliklarini va yaxshi taraflarini aytib o'tishga harakat qilaman. Bu bilan siz nafaqat o'zingizning kanalingizni yaxshi yomon taraflarini ko'rishingiz mumkin, balki agarda sizning kanalingiz chiqmaydigan bo'lsa ham, o'sha o'zingizda bor kamchiliklarni balki o'sha kanalda ko'rib, o'zingizning kamchiliklaringizni o'rganib olishingiz va nimani qanday qilib to'g'rilashingiz kerak ekanligini tushunib olishingiz mumkin bo'ladi. Bu siz uchun juda ham katta imkoniyat deb o'ylayman. Videoga like bosing, kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. Endi esa online YouTube biznes kursimizdan lavhalarni ko'rishda davom etamiz. Ko'pchilik so'raydi-yu, biz nima uchun rivojlanmayapmiz? Biz nima uchun prosmotrim nima uchun ko'paymayapti? Obunachilar nima uchun ko'paymayapti? Chunki siz bitta xatoni qilyapsiz. Ya'ni bu nima? Clickbait so'zlar hamda SEO optimizatsion so'zlar degan narsa. Nima Google'da? YouTube'da bu narsadan o'sha nima deydi? Professional blogerlar juda ham chiroyli foydalanishadi. Xuddi mana shu narsani men sizlarga bugun ishlash prinsipi hamda qanaqa qilib foydalanishini ko'rsatib o'taman ushbu darsimizda. Siz buni foydalanishni boshlasangiz, sizning prosmotrlaringiz ham o'zi ko'payib ketadi, obunachilaringiz ham o'zi ko'payishi bor. Har qanday bitta kattaroq obunachisi bor kanalga kirib qarasangiz, obidatingni